alaykum. Biz Instagramdan ko'rib keldik. Bizga dars o'tish metodikalari yoqdi. Bolalarni qiziqtirib, tolaga olib chiqib, mukofotlar berib, darsga o'sha qiziqarli qilib o'tishlari yoqdi. Darsga ikkinchi bor kelishimiz bilan o'sha mukofotlar berib, yaxshi o'zlashtiryapti, o'zi qiziqib qilyapti darslarni. Shular yoqdi bizga. Bizga ham mana shu Sardor Teacherni Instagramdan kuzatib, Bekzod o'g'limni olib kelganman. O'zi maktabda shu matematika anaqasida darsliklarida o'zi qiynalmasin, samostoятельно ishlasin deb olib keluvdik. Lekin kelganda konsultatsiya qilarkanlar bolalarni o'sha anaqasiga qarab, shunaqa o'zimga ham yoqdi. Mana kara jadvalni shuncha yodlattirsak ham esda qolmayapti, lekin mana shu Sardor Teacher bittada o'sha o'zlarini metodika bo'yicha o'rgatdilar. Anaqani kara jadvalni hozir уже so'rasak qiynalmasdan aytib bera oladi. Shu darajada deb o'ylamadim, lekin Sardor Teacherga gap bo'lishi mumkin emas. Men o'zi 2 yildan beri Instagramda kuzatib kelaman. Ularni bizga dars berish usullari, metodikalari, keyin oson ishlash yo'llarini tushuntirayotganlari qiziq bo'lgan. O'g'limga bermoqchi bo'lganman, lekin hozir o'g'lim emas, qizimni olib keldim, men kichkina qizimni. O'zi xohlamasdan keldi, matematika bo'lganga ozgina qo'rqdi. 2 haftadan beri kelyapmiz, xudo xolasi. Endi qiziqib ketdi. Uyga vazifalarni ham o'zi birpas ishlab oladi. Xudo xolasi yaxshi natijalarga chiqamiz deb umid qilaman. Chunki ularda berilayotgan bilim bazalari, ulardagi o'qituvchilarning o'quvchilarga bo'lgan munosabatlari, o'quvchilar bilan boladek birga nima deydi, oson qo'llanmalar bilan o'rganishlari bizga juda ham ma'qul keldi. Assalomu alaykum. Men Sardor Teacherga farzandimni olib kelishdan maqsadim bularni o'qitish metodikalari, qo'llanmalari, bolalar bilan chiqishlari bizga juda ham yoqdi. Keyin bu yoqda farzandim o'zi tanladi. Bu yoqqa kelishimizdan oldin juda ham ko'p kurslarga borgan. Aynan Teacher Sardor nimaga? Chunki bolalar bilan juda ham ajoyib va kelishib ishlaydilar. Hozirda meni farzandim endi kelayotgan bo'lsa ham ancha o'zgarishlar, bolalar bilan birga chiqishlar, natijalar bor, xudoga shukr. Bu yoqdagi qolgan o'quvchilarni ko'rib ham shularga qarab farzandim intilyapti.